بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: رمضان qilinadigan umra amallari haqida erkak va ayollar nimalar qilishligi haqida gapirib bering debdilar. Chunki hozir ko'p amallarga bid'atlar aralashgan deyilyapti savolda. Haqiqatan ham Ramazondagi umraga targ'ib qilingan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Al-umratu fi Ramazon ka hajja aw ka hajjatin ma'i." Ramazonda qilingan umra haj singari deganlar. "Ta'dilu hajjatan." Hajga teng keladi yoki men bilan qilingan hajga teng keladi deganlar. Demak, haqiqatan ham Ramazonning umrasi boshqa oylarda umrasidan fazilatli bo'ladi. Chunki aslida shariatda ibodat zamon va makonga qarab ajri buyuklashadi. Ramazonga to'g'ri kelsa, mana bu ibodat ajri yanada demak buyuklashadi. Ammo endi umrada qilinadigan amallar bu juda oson umra. Umra juda unaqangi katta amallardan tashkil topmaydi. Umrada eng asosiy narsa ikkita amal. Tavof Ka'bani atrofida 7 marta aylanish, ya'ni va sa'y Safo bilan Marvo orasida yurishlik va yugurishlik, ya'ni shu o'zi umraning asosiy ahkomi. Umraning asosiy ahkomi shu. Qolgan narsalar hammasi unga tegishlik, unga shartlari, sunnatlari, mustahablari, monilari degan narsalar bor. Asosiy shuni unutmaslik kerak, ya'ni shu ikkita amal asosiy umra o'zi. Endi unga kirishda qilinadigan, chiqishda qilinadigan ba'zi amallar bor, ya'ni ularni hozir qo'ldan kelgancha zikr qilamiz. Va bu asnosida aslida amallar o'sha borib, o'sha yerda ko'rish asnosida o'rganib ketiladi. Birinchi o'rinda umraga kirayotgan kishi, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, g'usl qilib tozalanish kerak. Tamomiy tuklardan, boshqa narsalardan hammasidan tozalanish kerak. Va xushbo'ylik suradi. Ihrom kirishdan avval, ya'ni so'ngra labbayka umratan deb, ya'ni umraga niyat qilib talbiya aytaman deb umraga ihrom bog'laydi. Erkaklar, ya'ni ayollar ihromi yo'q ayollarda. Ayollar har qanaqa kiyim kiyaveradi. Hijob kiyadi, ya'ni ular unaqangi xos erkaklardagidek izor rido kiyishi kerak emas. Ularga shu ko'ylagi, shu kiyimi uni ihrom bo'laveradi. Va faqat ayollar yuzi va qo'lini yopmaydi, niqob taqmaydi, qo'lqop kiymaydi. Ayollarga shu ihromi. Erkaklarda esa ihromi ma'lum. Endi bu o'sha bitta izor, ya'ni kindigidan tagiga o'rab oladigan mato va rido yelkasiga tashlab oladi. Erkaklar ham bosh kiyim kiymaydi, oyog'ida ham yopiq kiyim kiymaydi, tufli masalan yuqorigacha, to'pig'igacha yopadigan maxsi unaqa narsalar kiymaydi. Va ihrom asnosida xushbo'ylik surilmaydi. Xushbo'ylik mumkin emas ihromda. Va tuklarini olmaydi kirgandan keyin ihromga. Kirishdan avval qiladi. Sochini, tuklarini olmaydi, tirnoqlarini olmaydi ihrom vaqtida. Mana shunaqa holatda ihrom o'ralgandan keyin 2 rakat namoz o'qishligi ham sunnat bo'ladi. Kirishdan avval ham 2 rakat namoz o'qiydi. So'ngra umra shu Ka'baga kirilgandan keyin tavofdan boshlanadi. Baytullohni chap tomoniga qo'yib, ya'ni chap yelkasi Ka'baga qaragan holatda tavofni boshlaydi. 7 marta tavof qilib aylanadi. Qodir bo'lsa Hajrul Asvadni o'padi. Qodir bo'lmasa qo'li bilan ishora qiladi uzoqdan unga. Aslida bu bir lozim shart amal emas, ya'ni xususan ayollar izdihom qilib, u yerda kirishib tiqilib erkaklarga unaqa amal qilishligi shart emas. Erkaklar ham qodir bo'lmasa uni qilishligi shart emas. Uzoqdan turib ishora qiladi. So'ngra mana 7 marta yugurganda avvalgisi 3-tasida shuni romil, ya'ni tezroq yurishi sunnat bo'ladi. Tezroq yugurishi, keyingilarida oddiy yuradi, ya'ni yettita aylanadi. So'ngra bundan keyin maqom Ibrohimda 2 rakat namoz o'qishi sunnat bo'ladi, qodir bo'lsa bu ham. Qodir bo'lmasa shart emas. Ya'ni o'sha yerda maqom Ibrohim bor, Ibrohim alayhissalomning maqomi. O'sha yerda 2 rakat namoz o'qish sunnat.
اتخذوا من مقام ابراهيم مصلى degan Alloh azza va jalla oyatda maqom ibrohimda juda namoz qilinglar degan. Qodir bo'lmasa qilinmaydi, mana izdihomlar, to'polonlar bo'lsa qilinmaydi, shart emas. So'ngra Safo bilan Marva o'rtasida yugurish boshlanadi, yurishlik ya'ni. Safo bilan Marva o'rtasida. U yerda Safo tepaligi, ya'ni tepalik deganimiz avval tepalik bo'lgan, hozir endi belgilangan joy, o'sha yerda belgilangan. U yerdan boshlanadi Marvaga qarab yurishlik. Marvodan keyin Safoga qarab, Safodan yana Marvaga qarab va hokazo. Shunaqa qilib Marvoda oxir 7-sida to'xtalinadi. Ya'ni Safodan Marvoga borish bir marta hisoblanadi. Marvodan Safoga qaytish yana bitta hisoblanadi, 2ta bo'ldi. Yana Safodan Marvoga borish 3ta bo'ldi. Yana Marvodan Safoga qaytish 4ta bo'ldi. Yana Safodan Marvoga borish 5ta bo'ladi. Yana Marvodan Safoga qaytishlik 6ta bo'ladi, keyin yana Safodan Marvoga borish oxiri 7ta bo'lib, 7-si Marvoda tugaydi. Marvoda tugaydi. Ha, ana endi o'sha 7ta aylana, 7ta yugurish hisoblanadi. Bularda o'sha 2ta bir belgilangan joyi bor o'rtasida alomat qo'yilgan yashil belgi, o'sha yerda yugurish sunnat bo'ladi. Qolganda oddiy yuradi. Endi bu erkaklarga, ayollarga yugurish sunnat emas. Erkaklar shu yugurishligi sunnat bo'ladi. Bu Safo bilan Marva tepaligi mashhur Hojar onamiz shu yerda yugurgan. Tepalik bo'lgan aslida yur. O'sha yerda Ismoil alayhissalomga suv izlab yugurgan 7 marta unsdan bunga chopgan, unsdan bunga chopgan. O'sha uchun mana bu amal qiyomatgacha boqiy bir sunnat amal bo'lib qoldi. Umraning asosiy rukni bo'lib qoldi. Aslida haj va umra amallari hammasi Ibrohim alayhissalom va kishini ahli baytni zurriyotini qilgan amallarini bir yodga olish bu. O'shanday taqvodor zotlarni eslab shular qilgan amalni qilish yurdi. Alloh buni ibodatga aylantirib qo'ydi mana shu zotlarning sharafidan. Ana buni qilingandan keyin endi albatta buni asnosida talbiyalar, zikrlar tinimsiz og'zi tinmasdan insonni yana zikr bilan mashg'ul bo'lish kerak. Talbiyalar aytadi xosatan erkaklar ovozini ko'tarib har namozlardan keyin labbayk allohumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak degan talbiyalarni tinimsiz aytiladi namozlardan keyin boshqa vaqtlarda yurganda turganda erkaklar ovozini ko'tarib ayollar ovozini pastroq qilib bu talbiyalarni ya'ni aytib yuradi zikrlarni qilib yuriladi shu amallarni qilingandan so'ng o'zi haj tugaydi umra tugaydi Tamam, shu bilan umra tugaydi. Undan keyin ihromdan chiqish boshlanadi. Ihromdan chiqishlik erkak kishiga sochini qirishi sunnat. Rasul sollallohu alayhi vasallam rahimallohul muhalliqin deganlar. Sochlarini qiruvchilarga Alloh rahim qilsin. Sahobalar ya Rasululloh val muqassirin qisqartirganlarni ham deng dedi. Rasululloh yana yo'q, muhalliqin qirganlarni dedilar. Sahobalar yana Rasululloh qisqartirganlarda ham duo qiling deganda yo'q deb yana uchinchisida ham qirganlar deydilarda keyin aytadilarki val muqassirin mayli xo'p qisqartirganlarda ham deydilar. Ko'rinib turibdiki demak qirish afzal erkaklarga sochni qirish kerak. Ihromdan chiqayotganda ya'ni. Va ayollarga esa sochni bir uchidan olib qo'yadi. Shu kifoya ularga. Shu bilan ihromdan chiqadi ular. Ular qirmaydi sochini. Bir uchidan olib qo'yadi, shu bilan ular ihromdan chiqadi. Shu bilan mana umra tugagan hisoblanadi. Mana shu asosiy ahkomlar. Buni ichida endi men hozir ehtimol ba'zi amallarni qoldirgandirman, yodimga kelganini aytayapman. Asosiy shu bilan o'zi umra bo'ladi. Yana ayol kishi masalan agar bunda uzrlik holatga to'g'ri kelib qolish xatari bo'lsa, shuni oldini olishligi ham joiz. Ya'ni dori ichib, ukol olibmi, boshqa qilibmi, shuni to'xtatishligi ham joiz. Bu agar endi mana ko'p vaqt qolib ketishiga sabab bo'lsa, to'xtatib turishligi ham joiz bo'ladi. Mana shu bilan o'zi asosiy umra amallari tugaydi. O'zi umuman olganda umra farzmi yoki sunnatmi? Bunda ham ulamolar o'rtasida juda ko'p ixtiloflar bor. Umrani zohirdan Alloh taolo oyatda buyurgan Atimul hajja val umrata lillah deb vojib qodir bo'lgan odamga deyilgan. Haj va umrani Alloh uchun tamomiy qilinglar degan oyatda zohirdan. Ba'zi ulamolar esa umra qilishlik sunnat degan. Vallohu a'lam.